Assalomu alaykum. Uzumchilikka qiziqadigan aka-ukalar, opa-singillar. Bugun biz o'zimizning mahalliy uzumlarni sizga ko'rsatib o'tmoqchimiz. 2025-yil 6-iyun sanasidagi holati. Bu Rizamat uzumi juda ham zo'r. Hosiliga qarang. Hosili bu juda ham zo'r hosili. Buni ham tavsiya qilamiz sizga shu uzumni ko'paytirishni. Donlariga qarang. Juda chiroyli. Juda yirik donlari. Mana boshqalarga turibman, donning yirikligiga qarang. Hayotda ko'rsangiz juda ham chiroyli uzum. Donlar o'ta yirik. Hosildorligi ham juda ham yuqori. Mana ko'rib turibsiz. Mana bu yerga olamiz mana. Hosildorligi juda ham yaxshi. Bu esa xirmon uzumi. Xirmon uzumni kam soladi deganlar uchun ko'rsatib o'tmoqchiman buni. Juda iliq boshiga qarang. Juda ham tig'iz, katta bosh. Mana. Xirmon uzumni kam soladi deganlar uchun ko'rsatmoqchiman. Yugiga qarang, qanaqa. Endi rang olib boshladi mana. Donlari ham o'ta yirik. Hammasi mana shunday yirik bo'lib ketadi. Hali vaqt o'tib bundan ham yirik bo'ladi donlari. Mana. Mana. Juda ham zo'r hosili. Ko'p odam aytadi xirmon uzum kam soladi. Mana bizning xirmon uzum juda ham zo'r. O'zingiz ko'rib turibsiz hosilini. Tiya bosh bo'layapti. Xirmon uzumi. Kam solmaydi bu. Quvvatini bersangiz sizniki ham mana shunday qilib soladi. Gap quvvatida. Mana Rizamat uzumi. Rizamat uzumining ham donlari o'ta yirik bo'ladi.